Dasturimiz davom etadi. Ko'rilayotgan choralar, amalga oshirilayotgan ishlar salmog'i yuqori bo'lishiga qaramasdan koronavirus bilan bog'liq holat bizni tashvishlantirmasdan qolmayapti. Kasallikka chalinganlar sonining kundan-kunga ortib borayotgani ham fikrimizni tasdiqlaydi. Shuningdek, o'tgan yilgi kabi koronavirusga chalinganlarni taqsimlash markazlarining qayta ochilayotgani ham barchamizni sergak tortirishi kerak aslida. Xususan, kuni kecha poytaxtimizdagi yoshlik sport majmuasida markaz yana qaytadan ochildi va bugundan boshlab bemorlarni qabul qilish boshlandi. Muxbirimiz G'ayrat Qurbonov ana shunday markaz faoliyatini o'rgandi, ya'ni hamkasbimizning ta'kidlashicha, kunning birinchi yarmida 50 dan ortiq bemor qabul qilingan. Bugungi vaziyat hech birimiz xotirjamlikka berilishimiz uchun asos bo'lmasligi kerak. Koronavirusga chalinish hollarining kunora ortib borayotganligi esa xavotirimizni yanada oshirayotganligi bor gap. Yana qaytadan ochilgan taqsimlash markazining faoliyati va unga olib kelinayotgan bemorlarning holati esa sog'lig'imiz uchun alohida mas'uliyatli bo'lishimiz lozimligini ko'rsatmoqda. Biz poytaxtimizdagi yoshlik sport majmuasidamiz. Bu yil ham COVID-ning xavflilik darajasi yanada so'nggi paytlarda oshib borayotganligi sababli yana qaytadan ochildi bu yer. Shohroq aka, bu yerda bugungi kunda nechta bemorlar uchun joylar ajratilgan va ularning muolajalari qanday tarzda ketyapti? Assalomu alaykum. Bu yoshlik vaqtinchalik tashkil qilingan taqsimlash markazi hisoblanadi. Bu yerda hozirgi paytda 500 ga yaqin joy qilingan, ya'ni 500 ta koykaga ega. Bu yerda hozir koronavirus infeksiyasiga taxmin qilingan va koronavirus infeksiyasi musbat bo'lgan, koronavirus infeksiyasi asosida pnevmoniya rivojlangan bemorlarni qabul qilamiz. Bu sentrga hozir 100 ga yaqin bemor murojaat qildi. 80 ga yaqin gospitalizatsiya qilingan, ya'ni yotqizildi. 2-iyul kuni ochilganiga qaramasdan bir kunning o'zida shuncha bemorning olib kelinayotganligi vaziyatga real ko'z bilan qarashni taqozo etadi albatta. Markazdagi sharoitlar esa bemorlarning holatini yaxshilash va ularning sog'lig'ini barqarorlashtirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bu yerda reanimatsiya bo'limi ham tashkil etilgan va har bir bemorning holatidan kelib chiqilib muolajalar qilinyapti. Ushbu 60 kunlik reanimatsiyamizda reanimatsiya holatga kasallarga vaqtinchalik yordam ko'rsatishga mo'ljallangan barcha turdagi apparatlarimiz, dori-darmonlarimiz hammasi yetarli. Kelgan kasallarga shikoyati bo'yicha, klinikasi bo'yicha, diagnozi bo'yicha kerakli barcha turdagi yordamlar ko'rsatilyapti. Ular orasidan saralab olinyapti. Og'irlari maxsus ixtisoslashtirilgan respublika koronavirusga mo'ljallangan davolash maskani Zangiotada yuborilyapti. Noqulay epidemiologik vaziyat tufayli mana shu COVID markazlari yana qaytadan ochilayotgani bu albatta bizni tashvishlantirmasdan qolmasligi kerak va yurtdoshlarimizdan mana shu narsani iltimos qilib qolardiki, o'zingizning sog'lig'ingizga, o'zingizning hayotingizga bee'tibor bo'lmang deb qolamiz va biz mana shu yerda davolanayotgan bemorlarga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Hola, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat Allohga shukr. Holatingiz qanday hozirgi kunda? Yaxshi, Xudoga shukr. Qachon keldingiz bu yerga? Kechqurun soat 2 da keldik. Cha tushkunlikka tushib kelgandik, yo'q bitta. Juda yaxshi kutib olishdi. Rahmat doktorlarga, davlatimiz. Juda yaxshi qarashyapti. Koronavirus atalmish baloy ofat butunlay bartaraf etilmasa ekan, uning xavflilik darajasi bizni mudom xavotirda ushlab turadi. Undan saqlanishimizning eng maqbul yo'li esa gigiyena talablari va karantin qoidalarini dasturil amal qilishimizdir. O'zimiz va oila a'zolarimizning sog'lig'iga befarq bo'lmaylik. G'ayrat Qurbonov, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.